Ben İbrahim Tahir, Şarkı Türkistan'ın Kaşkaşehir'den, Kaşkaşehir Yanşehir Naya. Ben vatanda katpagan ballarım ve urf-tuqqanlarım için guvalık vermekçi. Bu çoğun oğlum Abdülhalik 93 yılı doğulgan. Bu ikinci oğlum Abdülkuddus 96 yılı doğulgan. Bular bilan men 2014 yılı telefonda görüşken 2014 yılındaki ahirki şehir ayları mümkün 8. ay etrafında bo'lsa kerak. O vaqtida bular ticaret bilan qag'liqdan bag'ning mevalarini olamiz deb bag'dan kelayotgan ekan, yo'lda telefonda ko'rishgan. Bularni shu telefonda ko'rishib, telefon uzilib qoldi. Shu vaqtida saqchi to'sab tutib elib olibdi bo'lni. Men qayta telefon qildim, ko'rishaolmadim. Bular g'oyib bo'lib ketdi, uchrashaolmadim. Boshqa urf-tuqqanlarga so'z qoldirsam javob bermadi. Shuningdan bir ay, bir yarim ay keyin qayta WeChatga uchir keldi. Bizdan bir ko'rashsang deb telefon qildim. Telefonda bizni shu dadam bilan ko'rashdim deb saqchi shu yerda tutib olganda, tutib ep qolganda shuni ko'rishamidi deb shuna dedi. Saqchi nima deb tutib ep qoldi desam, shu dadam bilan ko'rashdim deb shu vaqtida sizlarni kursda tarbiyalaymiz deb shu yerda bir maktab bolalarni taqdim etib shu tarbiyalash kursi qilgan shu vaqtida o kampniki 2014 yildagi boshlanishi hamda shu. Eningizda shu bir qatim telefonda ko'rishgan bo'ldim. Keyin kichik inimga telefon qildim. Telefon qilsam, biz bilan biroz ko'rishmay tursam dedi. Ma'qul dedim. O'g'illarimga telefon qilsam, ular bilan ko'rishaolmadim. En küçük akşamga onunla telefon qildim. Telefon qilsam, akşam oğlum to'y qildigan bo'ldi. Ama sen ko'rishmay turgan deb shuna dedi. Men ma'qul dedim. Mana shu ma'qul deb ko'rishmay aloqam uzilib qolgancha, hozirgacha hech qanday urf-tuqqanim bilan ko'rishib bakınım yok, telefonda aloqa bakınım yok. Bu ikki o'g'limniki kampga elinish vaqaligi. Bu o'tiranchi inim ismi İmamcan. Qashqarda cho'ng tijorat bilan shug'ullanadigan mevchivi shirkati bor. O'ymilik shirkati bor. Öymülük ticareti bilen, mevcut ve ticareti bilen şoğullanatdı. Yoğun tonlutuşları var, mevcut ve saklaş ambırı. Bununki, eğer milyar bombası mı, milyonlap pulu var idi. 2014 tuttu mu, 2015 tuttu mu, onun tutulduğu vaktini bilmeyim. Turma usulü dep anıldım. Başkalardan, chet eldikilerden anıldım. Xotnonu koyup verip, xotnu apsa dep turmaga 3 yıllap solap diken. Turmadaki vaqt toşmay turib, turmada gayip olap ketipdim. Maşıma yakında Türkiye'de bir söylen görüşüp, şu turmada 3 yıllık vaqt toşmay turib, turmadan gayip olap ketkende Orta Asya'ga, Kazakistan'a, Qashqardan bir şu şirketin birisi çıkıp diken. Şu şirket şunda deganligini başqalar depti, o başqalar yana başqalar dep men başqalardan anladım. 2014'ten keyinki mening urf-tuqqanlarimniki tunji qatim anglagan xabar bu. Onun keyindikisi bu Ablacan
aldıkça İmam Sope. Mavu Ablacan Sope bakındaki kök maestran çapını oğlu. Oğlunun ismi Abdüsemi Abdullah. Mavu Abdullah Sope. Bu şu 2014 ve 2015'nin aralığında tutulgança hazırgacha izdirki yok. Bu şu mevcut şirketi de aksi bilen billa şerik ticarette buladı. Benim iki oğlum şu mevcut şirketi de tağısı bilen billa işleydi. Mavu Hasancan ismi. Bu inimninki şirke. İnimin şirke. Bunun hiç qanday siyasi hiç qanday bir işle bilen alakası yok. Şu ticaretten başkanı bilmeydiğim bolalar. Bu şu 2015 ve 2016'nın aralığında tutup ketiglik. Ama bunun çıkmağalıqdan xabarim yok. Gayip olup ketiglik. Mana bu bir aylık kişilerden İşki inim ma resimde yok. İşki oğlumniki resmi var. Şu bir aileden hemmesi hiç qanday izdirki yok. Bu resimden anam bilen dadam anam Xitaynikka turmusdan 2009'da çıkıp ölüp ketken. Dadam 2014'te normal ölüp ketken bu resimdekilerden. Ama başqalniki hiç qandayniki izdirki yok. Gayip olup ketiglik. Bizniki adette Xitayga men yani urus tuqqanlarimni qo'yib beraman. Bularninki hech qanday jinoyati yo'q. Bu desem Xitoy zaten mening gapimni hech narsaga tan qilmaydi. E'tiborsiz yani. Biz bugungi kunda xalqaro jamiyatda o'zimizniki insonlik o'rnimizni tepib unga erishib yashab ketdimiz. Xalqaro inson haqlari tashkilotidan va shunga o'xshagan BDT'dan bizdek egchaqsiz millatga ega bo'layotgan tashkilotlardan mening urug' tuqqanlarimga, balalarimga ega bo'lib Xitoydan ashuna bir surishni qilib qo'yib berishini, qo'ydirib berishini talab qilaman.